Mana buni qarani, joydan yutish maqsad. Hozir mana shu yerda hozir 2, 4, 6, 8 ta etajda mashina saqlasa bo'ladi. Yana yon tomonda 8 ta, 16 ta mashina sig'ar ekan. Joydan yutish maqsad. Voy, xitoyliklarni nimalarga kallasi ishlamaydi, ha? Yo'ldan o'tib ketgani tasodifan ko'rib qoldim. Videosini tashlab qo'yildi. Rivojlanishda zo'r. Tagiga darvoza ham qo'yib qo'ygan tagiga. Хрустальный. Bu tomondan. Bu almashib, mashinani almashib, anaqa qilib beradi, chiqarib beradi yoki olib kirishingiz uchun bo'sh joy bo'lsa olib chiqib qo'yarar ekan. Juda zo'r, ha? Xitoy ko'chalarida yuribmiz, sayr qilib. Darvozachi Faxriddin aka bular ham masrabchi. Taniganlar bo'lsa, bittadan layk aka. Mana дом lari, ko'chalari, daraxtlari ko'm-ko'k. Bu yerda nam havo ekan. Xitoyda nam havo, chunki dengiz yaqin. Ha, dim issiqligi bor-u, lekin namligi ham bor ekan. Daraxtlar hammasi ko'kalamzor, ko'm-ko'k. Salomat bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun.